Hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan men Botir Gamer. Bugun biz Hasan Husan videosini olamiz. Mening ismim bugun Hasan bo'lib turadi. Qani boshladik unda. Voy, Hasan manu. Bugun mening tug'ilgan kunim. Yaxshi o'tirib oldim. Kompyuterim ozgincha o'ynaychi. Bugun Husan ukam juda boy bo'lib ketdi, hamma aytibdi. Xo'p, короче, Husan ukam juda boy ketdi. Men ozgincha boyman, lekin suvlar ichib yuraman. Mayli, qishlog'imizda yashaymiz. Yaxshi bu. Hop, mana mening uyim. Unda men qarichi mening taporim qolmagan. Tapor debman. Mening anom qolmagan. Daraxtim bo'lishi kerak-ku. Yo'q ekan, unda ketib tapor olamiz. Daraxt topganmiz. Juda mening ko'zim uchmayapti. O'zimizning mahallamizdagi, qishlog'imizdagi chiroyli gullarni kesishga yo'q. Ketgandan nariyoqdan kesib kelaman. Do'stlar, men ketdim unda. Mana Husanman. Hammalarga salom do'stlar. Bugun men Husan. Mening akam Hasan 999-qishloqda yashaydi degan edi. Qani hozir ko'ramiz. Yo'limdan ketayotganimda qishloq chiqib qoldi. Qani mana shu qishloq nechi ekan? Akamniki bo'lsa, akamni bugun tug'ilgan kuni edi, adashmasam. 999-sonli qishloq deb yozib qo'ydi. Yaxshi bo'lib ketdik. Men juda boy bo'lib ketganman. Mana ishonmasanglar. Juda boy bo'lib ketganman. Bizga bitta ish kerak. Hasan akamni uyini qidiramiz. Bu yerda emas. Suvga tushsam suv qotaman-ku. Mayli. Hasan akam uchun. Mazza ketdim endi. Voy. Aylanib ketamiz. Hasan akamni uyini bo'lsa kerak, a? Tiqilib qoldim. Qani mana kimni bo'lsa kirib ko'raylik. To'ta rangi boshqacha ekan. Hasanning uyi ekan. Ketdik. Akamni bugun tug'ilgan kuni edi. Kompyuterlari bor ekan. Birinchi sopamiz narsani. Yo'q, bu mening pullarim. Nima bo'ldi? Zitil ozmi? Qayerdan kelyapti? Bu mening pullarim. Yo'q, bu meniki. Mana kelyapti do'stlar. Mana shu yerda kelyapti. Buzib ko'raylikchi. Nima yo'q. Tuta mashti hayajonligida o't bor ekan. Qani? Masaga, o'ldirib tashlayman. Yo'q. O'ldirdi bir-birini do'stlar. Qani kelaylikchi. Voy, ablah, sen kimsan? Voy, zo'rlaqdi. Yo'q, men ana qishloqning boyliklarini olib turadigan hisobchi odamman. Eshitmadim deb o'ylaysan, ha? Ahmoq. Men narsani eshitib turibman. Nimaga unani o'qiysan? Qani? Sandiqni ochga bitta suv bor, shuni ichib ko'r. Hop, oldim, ichamiz. Aldayotgan o'zing o'ldirib qo'y. Voy, o'lib qolaman. Voy, men tepada bo'ladigan qilaylik, o'lib qolaman. Voy jonim. Ay. Nima qilding, ahmoq? Voy. O'ldirmoqda. Iltimos, o'lma. Men ketmayman, iltimos. O'lib qolmay. Yaribda jonim qoldi. Sen ablah, nima qilding? Qani sunduqni ko'raylikchi. Voy, pullarni bitta o'zing qilasanmi? Yo'q, bu mening pulim emas. Aldama, sen turibsan-ku, yana kimdirni o'ldirding. Ablah. Endi sen bugun o'lasan. O'ldi. Yo'q. Bo'ldi.
Mana shu hamma pullarni olaman, endi Hasan akamga pulga beraman. Keyin hamma jitalarga tarqatib chiqamiz. Bu ablah ikkita bola do'stlar bilan urushib ketishdi pulni deb. Hamma pulga ega bo'laman debdi. Ega bo'la olmaydi, biz hal qilamiz hammasini. To'g'rimi do'stlar? Keyin like-dan ishtirok qilib like obuna bosib qo'yinglar iltimos. Hasan akam xursand bo'lsin. Botir aka bilan Botir Gamir aka. Iltimos do'stlar, like obuna chitit qilib bosib qo'yinglar. Hamma qishloqlarga tarqatib chiqaman men bunaqalardan. Endi qanaqa chiqamiz? Amal zumrat bu. Yo'q. Mening kirkam bor edi. Oltin olmayman deb olay jonimni. Ana ablah ketqizdi. Voy, ahmoq. Jonimni hammasini ketqizdi. Mana qaranglar do'stlar, ko'p boylikka hammasini shimarib ketamiz biz. Hasan akam kelib qolmasa bo'ldi-da. Hasan akam kelib qolmasinlar, qayergadir ketgan bo'lishlari mumkin. Uyda yo'q chunki. Olamiz. Olamiz do'stlar, olamiz tezroq. Hasan akam bilmasin. Hasan akam kelib qolmasalar bo'ldi. Yaxshi bo'lardi. Men tezroq kesib olsam bularni, sindirib olsam yaxshi bo'lar. Ablah hammasini dabdil qildi. Bo'ldi, men hamma joyini shimarib chiqdim, monet qolib ketdi. Ablah. U nima qilyapti hamma joyini? Hamma qishloqlarni pulini olib qo'yapti ekan do'stlar. Bunaqa bo'lmash kerak. Masalan, men nega qishloqlarni o'ldirmayman? Akam topgan kunida Hasan akam hamma boyliklarni sotib ketaman buni. Tezroq sotib ketaman. Keyin ozginchasini albatta unga beraman. Kimgadir nima qishloqlarga. Bir stakdan hammasini sotib chiqamiz. Temir. Hasan akamni biz yaxshi ko'raman. Men boy bo'lib ketganim uchun Hasan akamning yoniga keldim. Hammasini berib tashlayman Hasan akamga. Hammasini dabdil qilib iflos. Ketin qishloqlarga berib akam kelib qolmasa. Yugurdik. Qani qishloqqa mana uyga solib qo'yaman, sunduq bo'lsa. Sunduqing bormi? Menda bor ekan. Qo'yamiz. Qishloqlardan boy bo'lasan. Bo'lsan qishloqqa yaxshi bo'lasan. Faqat unaqa ablah bo'lmaydi. Yo'yinib tolmasa mayli tursin o'ziga. Voy. Chiqib qoldim. Yana bitta solib ketamiz. Qishloqiga men unda ham solib ketay, iltimos senga yostiq berib ketamiz. Sening yostig'ing ham yo'q ekan mana endi. Ketdik do'stlar. Qani endi yana kimdir bormi ekan, o'shanga beraveramiz. Mana uyga tashab ketaman prostaga. Tashiymiz. Tashadim. Menda yana bor ekan menda. Uyni qurib ketamiz. Hamma joyga qurib tashlaymiz. Zumradlarni. Konga ham qo'yib qo'yamiz bu kon. Konmas-ku. Короче, mashinaga. Hammasini qo'yib chiqamiz do'stlar. Nima bo'lsa ketamiz. Tashiymiz. Kim omadi bo'lsa olar. Keyin tashiymiz yana. O'zim olishim mumkin.
kerakligini. Hop, ketdik endi tezroq Hasan akam yoniga. Hasan akam kelmasa bo'ldi. Endi men ketdim o'zimning shaharimga. Qishloqi. Qishloqi. Ha. Anu Hasan akam bor, o'shanga aytib qo'ygin, men ham senga pul berdim deb iltimos. Ha, hop, keting. Bo'pti. Yaxshi bo'ldi. Ha, ular bo'pti. Ketdik. Ota. Bo'ldi do'stlar, biz ketdik unda. Voy do'stlar, charchab ketdim. Men Hasanman. Charchab ketdim. Qishloqqa qanikin qishloqlar bormikin? Qishloqi. Qishloqi. Ha. Nimadir gaplar bormi? Ha, seni yo'q. Yoningga Husan keldi. Men senga suratlar berib ketdim. Mana seni sandiqqa bir stak surat solib qo'ydim. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Rahmat, qishloqi. Hammani narsa yaxshi menga solib qo'yishibdi. Mana 3 stak solib keldim. Bitta taporim bilan. Taporim joni qolmagan edi, keyin olmasam topib qoldim ishda. Qani ko'raylik. Voy, sandig'im to'la-yu do'stlar. Hasanga rahmat do'stlar. To'ldirib olmay olaman. Hozir 1 sekund to'sib kamerani yo'qolaman. 1 sekund. Hammaga xayr do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Do'stlar, xayr.